Assalomu alaykum hammaga. YouTube'ningiz bu kanaldan tayyorlagan jantaramiz bo'ldi. Chap tomondagi to'g'ri o'zimniki, bu tomondagi black piano qilingani. Ikkala uni ko'rinishi qorong'ida sal yorug' qo'shamiz. Qalay chiqqan black piano hozir yaqindan ko'rsataman. Black pianoni zo'r effekt beradi, ya'ni kechqurun bo'ladi. Tumankala ham polni black piano shuncha ko'zga tushmayapti bo'ldi. Xo'sh, mana mashinada bitta ayb bor, mashinada o'shiman. Nimada? Topga odamga 10% ketib beraman. Kommentariyada yozib qoldirasizlar, to'g'ri javobni 2 kundan keyin istoriyaga qo'yamiz, o'sha odamga 10% ketib любой ishdan qilib beramiz. Xo'sh, bu ikkalovi turishi, agar aka-ukalar olsanglar yoki ikkita o'rtoqlar olsanglar vaqti jinni bo'ladi. Bunda amerikan qilib yoqqanmiz, bunda yoqilmagan. Ko'rinishi o'zingizlar baho berasizlar, qaysi biri zo'r chiqqan, bu yoqdagi yoki o'ng taraf yoki chap tarafdagi. Xo'sh, hozir yaqindan ko'rsataman black pianoni. Black piano qanaqa turadi, oka deganlar uchun nima shu holatda. Yaltilashini qaranglar. Keramika qilinganga o'xshaydi, bor-ku. Mana qaranglar. Faralarni o'chib turgan. Turishini ko'rasizlar. Nerealni chiroylidi. Qora mashinaga lekin o'tirdi-da mashinasi. Imami o'zim tarafdagi. Qora mashinaga lekin bolalar black piano normalni chiqadi. Xo'sh, kimga shuna xizmatga kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'rasizlar, xudo xolasi chiroyli qilamiz. Hamma ma'lumotlar telefon orqali bo'ladi. Gabarit yoqib qo'ygan. O'chiq holatida ham ko'rdinglar. Xo'sh, yana yaqindan bitta obzor ko'ramiz. Black pianolar xo'sh, qidirilyapti. Kimga kerak bo'lsa, telefon qo'rasizlar, faqat iltimos LED o'tganingizda telefon qilinglar, shu qanaqa LED olish kerakligini aytib o'tamiz. Black piano bilan qaysi bir zo'r chiqishini ham aytib o'tamiz. Xo'sh, kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'rasizlar. Uzoqda turishini ham ko'rdinglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Videolarni kuzatib boringlar. Xudo xolisi yengil qilishdan to'xtamaymiz.